Bonu, rahmat. Nonga surib beraymi shokoladni, a? Voy, asalim mani o'zimman. Oyi, bo'ldi, hozir somsa yedi. Yana ustidan shokolad beryapsiz. Keyin oyisiga o'xshab begimot bo'lib ketadi-yu bu ham. Voy, nega unaqa deysan, a? Hozir bularni yeydigan payti, o'sayotgan payti. Ol, qizim, jonim. Yema. Ye, пончик bo'lib yurish yoqadimi senga? Sen qanaqa erkaksan o'zi, a? Necha marta aytdim, nima bo'lgan o'zi senga? Namuncha gapiraverasan shunaqa gaplaringni. Oyi. E, bo'ldi, qilay. Kap katta erkak. Shu xotining bilan qizingdan boshqa ishing yo'qmi san? Oyi, mayli, qo'yavering. Hazillashdilar-da. Hazil ham bo'lsin. Yana bir marta shunaqa gap eshitadigan bo'lsam-chi, o'zingdan ko'rgin. Oyi. Oyi dema.